Hayotda shunaqa vaziyatlar bo'ladi. Boshingiz toshga tars tekkandan keyin knockdown holatiga tushib qolganday bo'lasiz. Ichingizda o'zingizga o'zingiz endi nima bo'ladi hayotim, endi o'xshamasa kerak bundan buyog'i. Nima qilaman endi degan xayollar, fikrlar ichingizdan o'tadi. Nolga tushib qoldingiz va bu albatta Allohning irodasi bilan bo'layotgan narsa, sizga sinov tariqasida berilyapti bu narsa. Bu yengilish uchun sinov emas, albatta yengib o'tish uchun sinov. Nolga tushdingizmi? Yana noldan boshlang. Sizga albatta Alloh yor bo'ladi, chunki olguvchi ham, berguvchi ham yagona Allohdir. Yiqilmang, hech qachon yiqilmang. Chunki hayot juda ham beshafqat, yiqilganlarni savalaydi, kaltaklaydi. Hayotingizdan hech qachon nolimang, doim shukr qiling. O'rningizdan turing va harakatni boshlang. Chunki hayot davom etadi.